Assalomu alaykum, qadrli kitobxonlar. Zomin tumani axborot kutubxona markazi sizlarning havolangizga Tog'ay Murod qalamiga mansub Otamdan qolgan dalalar asarini taqdim etadi. Otamdan qolgan dalalar. O'zbek xalq yozuvchisi Tog'ay Murod qalamiga mansub 1986-yil 1991-yillarda yozilgan ramziy roman. Ilk marotaba Yoshlik jurnalining 1993-yildagi sonida qisman e'lon qilingan. O'zbek adabiyot shunoslarining tahlilicha Tog'ay Murodning ilk romani Otamdan qolgan dalalar o'zbek milliy adabiyot tarixida muhim hodisa bo'lgan. Asarni yozishga kirishar ekan yozuvchi o'zining hayoti haqidagi bilim tasavvurlarini qayta tanqidiy tasdiqdan o'tkazadi. Shu paytga qadar amal qilingan ijodiy aqidalarga sodiq qolgan holda qishloq hayoti, oddiy odamlar turmushi o'zgacha nigoh bilan anglash yo'lini tutadi. Mustabid tuzum sharoitida oddiy zahmatkash mehnat ahlini ayni o'sha noyob fazilatlar to'g'ri so'zligi, mehnatkashligi, halolligi, odob andisha tufayli xor bo'layotganligini adib chuqur alam, istirob, nadomatlar bilan tasvirlaydi. Asarda ijtimoiy ruh pafos keng ko'lam kasb etadi. Roman markazida dehqon qul taqdiri turadi. Asar voqealari hayoti, taqdir, qismati, ruhiy dunyosi ona yer kindik qoni to'kilgan muqaddas tuproq bilan mustahkam bog'liq o'zbekning ramzi degulik mehnatkash inson bosh qahramon dehqon quli tilidan so'zlab beriladi. Dehqon quli obrazi o'zbek adabiyotida badiiy kashfiyot hisoblanadi. Dehqon qul sovet davri adabiyotida zavq shavq bilan qalamga olingan mehnat qahramonlariga parodiya tariqasida yaratilgan. O'tatilar tuzum, qizil imperiya siyosati tarbiyalab yetishtirgan mehnat kishisi, yangi inson timsoli, mustabid hokimiyatining munofiqona mafkurasining tirik qurboni. Dehqon qul sho'rolar hukumatining deyarli tengdoshi. Yozuvchi qahramon taqdiri orqali davrni sotsialistik jamiyat tarixini ifodalashni o'z oldiga maqsad qilib qo'ymadi. Sovet hokimiyati yillarining muhim pallalari atayin chetlab o'tiladi. Fuqarolar urush yillarida aqlni tanigan bola 60-yillarda ham bolaligicha qolaverdi. Bu hol aslo mantiqsizlik bo'lib tuyulmadi. Yozuvchini birinchi galda dehqon quli qul mute qilib shakllantirgan hayot omillari qiziqtiradi. Ushbu asarni o'qishingizni tavsiya qilamiz.